Dünyadaki en yirik savdo markazi. Ya'ni 110 etajli 417 metr balandligidagi ikkita bino. Uni qulatgan ikkita samolyot. 3000 qurbon, 400 ming jabrlanganlar va AQSh 8 trillion xarajat qilgan 20 yillik urushlar va uning oqibatida halok bo'lgan 900 ming qurbon. Bu raqamlar dunyoga ro'parosi 22 yil oldin. 2001 yil 11 sentyabr kuni insoniyat tarixidagi eng yirik va qo'rqinchli teraktlardan biri va uning oqibatlarini eslatadi. Uni kim amalga oshirdi? Nima uchun bu voqeani hattoki O'zbekiston haligacha muhokama qiladi? Bugun biz sizlar bilan insoniyatni yashash tarzini butunlay o'zgartirib yuborgan voqea haqida gaplashamiz. Videoga like bosing, bu xuddi shunday kanali. Agar hayratlanarli faktlarni bilishga tayyor bo'lsangiz, bizni boshladik. Bemani bexayo narsa ko'rishni kamaytir. Xuddi shunday, xuddi shunday. Atrofga bo'lgan dunyo qarashini kengaytir. Xuddi shunday, xuddi shunday. Vaqtingni zoya ketkizmay to'xta. Xuddi shunday, xuddi shunday. Top million million ma'lumotlar. Xuddi shunday, xuddi shunday. 2001 yil 11 sentyabr kuni umumiy hisobda 19 nafar terrorist Boston, Washington va Nyu-York shaharlaridan uchayotgan 4 ta samolyotga chiqishadi. Ularning orasida uchuvchilik bo'yicha ta'lim olgan va fuqaro aviatsiyasi samolyotlarini boshqarish guvohnomasiga ega bo'lganlar ham bor. Havoga ko'tarilgach, bu shaxslar samolyotni qo'lga olishadi. Hujumga 5 yil davomida tayyorgarlik ko'rildi. Amerika rasmiylarining fikriga ko'ra, bir nechta samolyotlarni o'g'irlash va ularni AQShning muhim infratuzilmalariga yo'naltirish g'oyasi Pokistonning bir nechta terroristik guruhlari a'zosi Xolid Shayx Muhammadga tegishli bo'lgan. 1996-yilda u Usama bin Ladenga o'z rejasi haqida gapirib beradi. Rejani ishlab chiqish 1998-yil oxiri 1999-yilning boshida faol bosqichga o'tdi. Shu bilan birga nishonlar ham tanlandi. Dastlab atom elektr stansiyalariga hujum qilish kerak bo'lgan, ammo bu rejaning oqibatlari qanday bo'lishini noma'lum bo'lganligi sabab rad etilgan. So'ng rejani amalga oshiruvchilar tanlandi. Ular Al-Qoidaning aksariyati Saudiya Arabistoni fuqarosi bo'lgan 19 nafar a'zosi edi. Ular 4 guruhga bo'lindi. Har bir guruhda bittadan o'qitilgan uchuvchi va bir nechta jismonan kuchli shaxslar bo'lgan. Ularning vazifasi ekipajni zararsizlantirish edi. Uchuvchilar roli uchun g'arbda o'qigan va u yerdagi hayot tajribasiga ega bo'lgan odamlar tanlangan, chunki ular AQShda parvoz mashg'ulotlarini o'tashlari kerak edi. Bo'lajak qotillarni tayyorlash, Yevropa kiyimlarini kiyish va restoranlarda ovqat buyurtma qilish qobiliyatini o'z ichiga olgan. Uchuvchilar 2000-yildan beri shtatlarda bo'lishgan. Qolgan terrorchilar 2001-yilda kelgan. Guruhlar doimiy ravishda bir-biri bilan aloqada bo'lishgan, shu jumladan hujum kuni ham. Bostondan Los-Anjelesga uchayotgan Boeing 767 samolyoti o'z yo'nalishini o'zgartirib, Nyu-York tomon uchadi va mahalliy vaqt bilan soat 8:46 da Jahon savdo markazining shimoliy binosiga borib uriladi. Bortdagi 81 nafar yo'lovchi, 11 nafar ekipaj va havo kemasi urilgan qavatdagi barcha xodimlar halok bo'ladi. Samolyot binoni teshib o'tadi. 93 va 99 qavatdagi zinalar ishdan chiqib, tepa qavatdagi odamlar uchun pastga yo'l yopiladi. Zarba to'lqini butun binoni larzaga keltiradi. Samolyotning to'la baklari esa yong'inni kuchaytirib yuboradi. Samolyotning binoga urilish jarayoni tasodifan jonli efirda ko'rsatiladi. Chunki telekompaniyalardan biri aynan shu vaqtda bino yaqinida shahar meri, ya'ni hokimini saylash jarayonidan reportaj qilayotgan edi. Ha, shu kuni Nyu-Yorkda saylovlar o'tayotgan edi. Oradan bir necha daqiqa o'tib, boshqa yirik telekanallar fojiani yorita boshlashadi. Lekin bu vaqtda hech kim buni teraktligini bilmaydi. Ko'pchilik samolyot tasodifan binoga kelib urilganini muhokama qiladi. Ba'zilar esa buni raketa hujumi deb ataydi. 93 qavatdan pastda ishlagan xodimlar binodan evakuatsiya qilinadi. Tepadagilarni oldiga chiqishning iloji yo'q. Shu sababdan 99 qavatdan tepada bo'lgan odamlar o'z yaqinlariga telefon qilib xayrlashadi. Ba'zilari esa o'zini oynadan tashlaydi. Ushbu qavatdan tepadagilarning birortasi tirik qolmagan. Ya'ni samolyot binoga urilganida ham ularga hech kim hech narsa demagan. Havo kosmik qo'mondonligi hech qanaqa ma'lumot olmagan. Ikkinchi, janubiy binoda zudlik bilan evakuatsiya e'lon qilinadi va bir necha daqiqa o'tgandan so'ng shahar administratsiyasi bu evakuatsiyani bekor qiladi.
O'shanda ma'muriyat egizak binolarni janubiy binosiga hech qanaqangi zarar yetmaganligi va xodimlar bemalol o'z ish joylariga qaytishlari mumkinligini aytadi. Lekin shu vaqtda dispetcherlar yana ikkita samolyot bilan aloqani yo'qotib qo'yishadi. Birinchisi 175-reys bilan yana bitta Bostondan uchgan Boeing 767, ikkinchisi Washingtondan Los-Angelesga uchgan Boeing 757. 77-reys. 175-reys o'z yo'nalishini o'zgartirib, Nyu-Yorkka uchadi. Uning bortida 65 kishi bo'lgan. Ba'zi yo'lovchilar yaqinlariga telefon qilib, samolyotni o'g'irlashgani haqida xabar bergan. Lekin dispetcherlar havo kemasi qayerda ekani va qayerga qarab uchayotganini topolishmagan. Birinchi binoga sodir etilgan teraktdan 17 minut o'tib, ya'ni 9:03da 175-reys ikkinchi evakuatsiya bekor qilingan binoga borib uriladi. Endi bu shunchaki fojia emas, balki terakt ekanini aniqlashadi. Bu vaqtda voqea haqida Floridadagi maktablardan birida bo'lgan AQSh prezidenti Jorj Bush xabar topadi. Yong'inni hattoki kosmosdan ko'rish mumkin bo'lgan. Qutqaruvchilar iloji boricha hammani evakuatsiya qilishga urinishgan. Shu kuni 343 nafar qutqaruvchi, 60 nafar politsiya va 8 nafar tez yordam xodimi halok bo'lgan. Qutqaruv operatsiyasini o'tkazish uchun vaqt yetarlicha bo'lmagan. 9:56da samolyot urilganiga 1 soat bo'lmay ikkinchi janubiy bino, 10:28da esa birinchi shimoliy bino qulaydi. Butun Manhattanni chang va kul qurshab oladi. 8 million aholiga ega Nyu-York ko'chalarida xaos boshlanadi. 9:37da Washingtondan uchgan 77-reys AQSh mudofaa vazirligi joylashgan Pentagonning g'arb qismiga borib uriladi. Binoning g'arb qismi ta'mirlash jarayonida bo'lgan. Shu sabab u yerdagi ko'pchilik ofisda bo'lmagan, ammo bortdagi barcha halok bo'lgan. Ushbu reys Nyu-Yorkda birinchi terakt bo'lganidan so'ng qo'lga olingan. Shunga qaramay dispetcherlar samolyot Washingtonga qayta uchayotganini sezishmagan. Pentagonga bo'lgan hujumdan keyin Oq uy va Kongress evakuatsiya qilinadi. Butun AQSh havosi yopiladi. Bu hodisa ba'zi O'zbekiston fuqarolariga ham noqulaylik tug'diradi. Menimcha 101-reys haqida eshitgan bo'lishingiz kerak. Bu haqida o'tgan yili kino ham olishgan. Ani pensiyaga chiqishdan oldin oxirgi parvozini amalga oshirmoqchi bo'lgan kapitan Zarif Saidazimov 2 marta Nyu-Yorkka qo'nmoqchi bo'ladi, lekin dispetcherlar unga ruxsat bermaydi va uni Kanadaga yo'naltirishadi. Filmda bo'layotgan voqealardan xabar topgan va vohmaga tushgan yo'lovchilarni tinchlantirishga uringan ekipaj faoliyati ko'rsatilgan. Real voqealarga asoslanadi. Endi AQShga qaytamiz. Bu vaqtga kelib AQSh mudofaasi oyoqqa turadi. Washington va Nyu-Yorkda favqulodda holat e'lon qilinib, voqea tafsilotlari o'rganila boshlaydi. Yuqoridagi 3 ta samolyotdan tashqari yana 193-reys ham hujumga uchraydi. 9:24da samolyot pilotlariga 2 samolyot o'g'irlangani va egizak binolariga urilgani haqida xabar beriladi. Ular ehtimoliy hujumlardan ogohlantiriladi. Bir necha daqiqalardan keyin haqiqatdan ham bortni egallash boshlanadi. Terroristlar uchuvchilarni o'ldirib, samolyotni boshqaruvga olishadi. Taxminlarga ko'ra bu samolyot Oq uy yoki Kongressga borib urilishi kerak bo'lgan. Bu vaqtda yo'lovchilar va ekipaj o'z yaqinlari bilan xabarlashib, bo'lib o'tgan voqea haqida bilib olishadi va navbat ularga kelganini tushunishadi. Oqibatda yo'lovchilar terroristlarga qarshi chiqishga urinishadi. Samolyotdagi ovoz yozuvchi qurilma yo'lovchilar qanday qilib eshikni buzishga urinishganini yozib olgan. Qarshiligi uchragan terroristlar Washingtongacha bora olmasligini tushunib, samolyotni yerga qarab yo'naltirishadi. Soat 10 dan 3 minut o'tganda samolyot Pensilvaniyadagi dalalarga qarab quliydi va uning ichidagi 44 nafar shaxs halok bo'ladi. 93-reys yo'lovchilari AQShda afsonaga aylanishdi. Yo'lovchilardan birini Let's Roll, ya'ni olg'a degan iborasi terrorizmga qarshi kurashishning milliy iborasiga aylandi. Hujum oqibatida qulagan egzak binolar o'rnida bunyod etilgan havzalar atrofidagi bronzadan qilingan lavhalarda 3 o'zbekistonlik ism-sharifi ham o'yib yozilgan. Umumiy u yerda 2983 qurbonning ismi bor. Mashhum terroristik xuruj oqibatida qulagan egizak binolar ichida ishlagan 1964-yilda tug'ilgan asli toshkentlik Irina Kalpakova va 1978-yilda tug'ilgan o'zbekistonlik Gari Shamay halok bo'lishgan. Shuningdek, fojia ro'y bergan vaqtda boshqa bir o'zbekistonlik ayol 1975-yilda tug'ilgan Gavharoy Kamardinova ham bino ichida nobud bo'lgani qurbonlar ro'yxatida keltirilgan. Shu kuni u hamkor kompaniya idorasiga tashrif buyurgan edi.
Bu halokat vaqtida tasodifan tirik qolganlar ham ancha. Misol uchun katta kompaniyalardan birining rahbari o'g'lini ilk marta bolalar bog'chasiga olib borgani uchungina tirik qoldi. Boshqa bir yigitning tirik qolganini sababi esa navbatda qolib ketgani bo'ldi. Bir ayol esa ishga budilnik soati o'z vaqtida jiringlamagani uchun kechikib tirik qoldi. Yana kimdirni New Jersey shossesidagi tirbandlikda qolib ketgani qutqardi. O'limdan omon qolganlardan yana biri avtobusga kechikkan. Bir ayol esa kiyimiga kofe to'kib yuboradi va uni almashtirish uchun uyiga qaytib keladi. Bu vaqt oralig'ida ish joyiga samolyot kelib urilgandi. Kimdirni mashinasi buzilib qoldi, kimdirni esa farzandi maktabga vaqtida tayyorgarlik ko'rmagani uchun ishga kela olmadi. Yana kimdir esa ko'chada taksi tutolmadi. Yana bir tasodif ko'pchilikni hayron qoldirdi. Bir odam falokatdan bir kun oldin yangi oyoq kiyim sotib oladi. Ertasi kuni ishga borguncha yangi oyoq kiyim sabab oyoqda yara paydo bo'ladi va aptekaga kirib dori olish uchun ortga qaytadi. Ishga qaytib kelayotganida samolyot uning ofisiga borib urilayotganini o'z ko'zi bilan ko'radi. Loren ismli ayol 11-sentyabr kuni ertalab odatdagidek ofis ishlari bilan band edi. To'satdan oynada unga yaqinlashib kelayotgan samolyotni ko'rib qoladi va joyida qotib turadi. Loren samolyot qanday urilgani, shishalar parchalanib uning butun tanasiga sachraganini yaxshi eslaydi. Uni birdan binodan bor kuchi bilan qochib chiqishiga uning kichkina o'g'li haqidagi xayollari turtki bo'ladi. Loren keyinchalik yugurguncha "Tyler, men seni tark eta olmayman, men seni tashlab ketmayman" deb takror aytganini eslaydi. Loren tanasining 82.5% kuyib ketgan. Kuyishlarning aksariyati og'i 3- va 4- darajali edi. Loren uzoq vaqt davolandi va tirik qoldi. Pensilvaniyada halokatga uchragan 93 reysi birinchi uchuvchisi Leroy samolyot terroristlarni qo'liga o'tmasligiga harakat qildi va uddaladi. Lekin samolyotda muvaffaqiyatli qo'ndirish imkoni bo'lmadi. Uni halokatida 37 nafar yo'lovchi, 7 nafar ekipaj a'zosi va shu jumladan barcha uchuvchilar halok bo'ldi. Leroyning rafiqasi Melodining telefoni 11-sentyabr kuni ertalab qo'ng'iroqlardan portlay boshlaydi. Hamma Leroy hozir qayerda ekanligini bilmoqchi edi. Uning xotini aniq javob bera olmasdi. Shundan so'ng Melody United Airlines ofisiga qo'ng'iroq qiladi. Uni parvoz yaxshi holatdaligiga ishontirishadi. Operator unga shunday deydi: "Xavotir olmang. Tinchlaning, sizga va'da beraman, eringizga hech narsa bo'lmaydi." Aviakompaniya xodimi uchuvchi kabinasiga xabar yuborishni taklif qiladi, matnni yozib oladi va xayrlashadi. Ammo bir daqiqadan so'ng Melody qo'ng'iroq qilib, "O'tirib oling. So'nggi halokatga uchragan samolyotni Leroy boshqargan degan ma'lumot keldi," deydi. Melody derazani ushlab, qo'lidagi stakanni yerga urib sindiradi va baqiradi. "Siz menga va'da berdingiz. Siz unga hech narsa bo'lmaydi deb va'da bergandingiz," deydi Melody. Aktyor Mark Wahlberg 2001 yil 11-sentyabrda qulagan samolyotlardan birida bo'lishi kerak edi. Bu Bostondan Los Angelesga uchgan 11-chi reys. U orqali terrorchilar shimoliy minoraga hujum qilishgan. Aktyor do'stlari bilan Bostonda dam olayotgan edi. Ular Los Angelesga uchishga qaror qilishadi va hatto chiptalarni ham sotib olishadi. Lekin ular fikrini o'zgartiradi. Mark chiptalarni qaytarib Toronto kinofestivaliga boradi. Kim uyushtirdi buni hammasini? Minglab odamlar halok bo'lgan bu qo'rqinchli voqeaga kim aybdor? Dispetcherlarning xatosi, istribitsiyalar ish narsa qilmagani, shunaqangi katta ikkita bino o'zidan o'zi birdaniga qulab tushgani bu shunchaki tasodifmi? Yoki AQSh o'zi urush boshlash uchun uyushtirganmi? Albatta Rossiya kuchlimi yoki Amerikami deb tortishib yurgan odamlar bo'lgan dunyoda har xil konspirologiya va hech qanaqangi faktlarga asoslanmagan taxminlar tarqalishi tabiiy. Na iloj. Ularni ham birin-ketin sanashga to'g'ri keladi. Teraktlar sodir bo'lganidan 1 soat o'tib, barcha ommaviy axborot vositalari bularni ortidan Al-Qoida terroristik guruhi rahbari Usama bin Laden turganini aytishdi. Bin Laden avvaliga buni rad etdi, ammo keyinchalik tan oldi. 11-sentyabrdayoq FBR maxsus guruh tuzadi. Uning tarkibiga 7000 agent jalb etiladi. FBRning barcha agentlarining soni 11000 edi. Keng miqyosli surishtiruvlardan so'ng 14-sentyabr kuni teraktni amalga oshirganlar aniqlanadi. Bundan tashqari ularning barchasini Al-Qoida bilan aloqasi borligi ma'lum bo'ladi. Hujumni quyidagi 19 shaxs amalga oshirgani aniqlanadi: Muhammad Ota, Abdulaziz Al-Omari, Volid Ash-Shehri, Satam As-Sukami, Marwan Ash-Shehri, Faryoz Bani Hammad, Mohand Ash-Shehri, Hamza Al-Gamdi, Ahmad Al-Gami, Xeni Xanjor, Xolid Al-Mixdar,
Majid Mokit, Navaf Al-Xazmi, Salim Al-Xazmi, Ziyod Jarroh, Ahmad Al-Xaznavi, Ahmad An-Nomi va Said Al-Gamdi. Ularning barchasini tanlashda Bin Ladenning shaxsan o'zi ishtirok etganini aniqlashadi. Usama Bin Laden Saudiya Arabistonida tug'ilgan, u ziyoli oiladan bo'lib, yaxshi ta'lim olgan. Otasining o'limidan so'ng uning biznesi Bin Ladenga meros bo'lib qolgan. Ammo 1979-yilda Sovet Ittifoqining Afg'onistonga kirganidan so'ng Bin Laden hamma ishini yig'ishtirib, Sovet Ittifoqiga qarshi kurashayotgan mujohidlarga yordam berish uchun Pokistonga jo'naydi. Bin Laden jangchilarga moliyaviy yordam bergan. Uning tashkiloti jangchilarni yetishtirib, ularni o'qitgan va qurol-yarog' bergan. Bin Laden haqidagi batafsil ma'lumotni u haqidagi sonimizdan bilib olishingiz mumkin. Havolani video ostidagi birinchi izohdan topasiz. Nima uchun 11-sentyabr bo'yicha fitna nazariyalari juda ham ko'p? 11-sentyabr voqealarini batafsil o'rganish ushbu nazariyalarning xilma-xilligi va ishonchliligiga yordam beradi. Har kim voqealarning rasmiy versiyasida nomuvofiqliklarni izlashga urinadi. Tarixan odamlarda paradoksal hodisa kuzatiladi. Ya'ni odam nimadir haqida qanchalik ko'p bilsa, u shunchalik ko'p shubha qilishga moyil bo'ladi. Fitna nazariyachilari aslida voqea qanday bo'lgani haqida bilishadi va kimdir chiqargan noodatiy ma'lumotga u haqiqat yoki yo'qligini yaxshilab tekshirmasdan ishonish. Birinchi va eng asosiy konspirologiya bu teraktlarni AQSh o'zi uyushtirgan. Binolarni AQSh o'zi qulatgan. Bu gapni menimcha siz eshitgansiz, balki o'zingiz ham shunaqa deb o'ylaysiz. Lekin bu gap qattan paydo bo'ldi. Qanaqadir asos bormi? Bor. 2006-yilda aniqli amerikalik Dillon Avery 11-sentyabr kungi teraktda Jahon savdo markazini AQSh qasddan qulatgani nazariyasi ilgari surgan eng mashhur filmlardan biri Savdo tangasi filmini yaratadi. Aynan shu filmda keltirilgan dalillar keyinchalik AQShning o'zi teraktlarni amalga oshirgan deguvchilar uchun asos bo'ldi. Ammo 2014-yilda Avery o'z intervyusida agar 8 yil oldin AQSh prezidenti George Bush terroristik hujumlarni rejalashtirilganligi rostmi deb so'rashganida, men ha, 100% deb javob bergan bo'lardim. Endi esa menimcha Bush hatto o'z nonushtasini ham rejalashtira olmagan bo'lardi degan fikrdaman. Shunaqa bo'lsa ham Averini filmi haligacha fitna nazariyotchilariga asos bo'lib kelyapti. Ikkinchi konspirologiya. Bin Ladenni AQSh o'zi yetishtirgan. Ha, AQSh ham Sovet Ittifoqiga qarshi kurashuvchi mujohidlarni moliyalashtirgan, lekin Bin Laden bilan birga ishlamagan. Bin Ladenni AQSh bilan bog'lovchi hech qanday hujjat yoki dalil CRUning ham, FBRning ham hisobotlarida yo'q. Bu ma'lumotlar boshqa mamlakatlar razvedkasi tomonidan ham o'rganilgan, lekin hech qanday ma'lumot topilmagan. Ammo boshqa barchaga avvaldan ma'lum bo'lgan bir ma'lumot bor. Ya'ni AQSh ham Bin Laden ham Afg'oniston urushida mujohidlarni moliyalashtirishgan. AQSh Bin Ladenni moliyalashtirmagan. Aksincha, Bin Ladenning o'zi ham mujohidlarga pul berib borgan. 1989-yilda Bin Laden o'z uyiga, Saudiya Arabistoniga qaytadi va Al-Qoidani tashkil qiladi. 1990-yilda Fors Ko'rfazida urush boshlanadi. Saudiya Arabistoni AQSh bilan Iroqqa qarshi harbiy operatsiyalarda hamkorlik qiladi, ammo Al-Qoida Amerika qo'shinlarini Saudiya Arabistoni hududida bo'lishiga qarshi chiqadi. Shu sabab Bin Laden Saudiya fuqaroligidan chiqarilib, yaqinlari tomonidan oq qilinadi. Birozdan so'ng u Afg'onistonda qo'nim topadi. Usama Bin Ladenni tashkiloti AQShga nisbatan nafratni ochuvchasiga bildirib kelgan. 1998-yilda u AQShni Isroilni qo'llab-quvvatlashda ayblaydi va har bir amerikaliklarni o'ldirishga fatvo beradi. 1999-yilda u samolyot operatsiyasini boshlaydi, ya'ni hozirgi shu 11-sentyabr voqealari. Va shu yilning kuzida jiddiy tayyorgarlik boshlanadi, 20 nafar odam tanlab olinadi, ulardan 4-tasi AQShga jo'nab ketadi va uchuvchilik o'quv maktabida o'qishni boshlashadi. CRUchi ano kinolarda hamma narsani joyida topib hal qilib tashlaydigan okada qani? Nahotki shunchalik hammasi oson bo'ldimi? Yo'q. Albatta CRU bo'ladigan voqealarni nazorat qilgan. 1999-yilning boshidanoq AQSh maxsus xizmati teraktga tayyorgarlik ko'rilayotganidan xabardor bo'lgan. Ano AQSga yuborilgan biratlarni ham kuzatib borgan. Al-Qoida a'zolarining o'zaro telefon suhbatlarining ba'zilarini eshitganam. 2001-yilning avgustida CRU o'zining har xil manbalari orqali samolyotni o'g'irlab, terakt uyushtirish ehtimoli rejasi haqida ham bilgan. Lekin bu haqida na Oq uyga, na FBRga xabar bergan.
Nega? Rasmiy hamda mustaqil surishtiruvlarga ko'ra, teraktni oldini olish mumkin bo'lgan. Ammo bu vaziyatdagi eng katta muammo maxsus xizmatlar o'rtasidagi ma'lumot almashinuvi amaliyoti kiritilmagani bo'lgan. Ya'ni CRU ma'lumotni sir saqlagan. Okalani ishi shunaqa, nima ham deyolmaymiz. Xullas, hech qaysi xizmatda bunaqa vaziyatda nima qilish kerakligi to'g'risida protokol bo'lmagan. Qaysi tashkilotga qanaqa ma'lumot berilishi, qanaqa harakatlar amalga oshirilishi hech qayerda yozilmagan. Shu sababdan har bir tashkilot o'zidagi ma'lumotdan o'zi bilgancha foydalangan yoki e'tiborsiz qoldirgan. Bu haqda rasmiy xulosalarda batafsil yozilgan. Bunaqangi katta binolar qanaqa qilib qulashi mumkin? Konspirologlarning aytishicha, bino qurilishi jarayonida unga samolyot urilishi inobatga olingan. Bu tumanda samolyot kelib urilishi ehtimoli borligi uchun qilingan. Aslida-chi? Ha, rostdan ham bino unga samolyot urilishi ehtimolini hisobga olib qurilgan. Ammo u 1960-yillarda qurilgan. 1987-yilda ishlab chiqarilgan Boeing 767 esa bino qurilishida ehtimoliy qilib olingan Boeing 707dan ancha katta va kuchliroqdir. Uni binoga urilishi oqibatida yong'in sodir bo'lgan va metal konstruksiyalar 800 darajagacha isib, kengayishni boshlagan. Kengaygan metal konstruksiyalar betonni yorib chiqqan va pastki qavatlar tepa qavatlarini ko'tara olmay qulagan. Bu fojia insoniyat hayotida o'z ta'sirini ko'rsatdi. Biz uchun oddigina holga aylangan xavfsizlik choralari aynan shu voqeadan keyin hozirgi ko'rinishga kelishni boshladi. Dunyo miqyosida bo'lsa, terrorizmga qarshi jiddiy kurashlar boshlandi. 2001-yil 11-sentyabr voqeasi inson tarixidagi eng qo'rqinchli terakt bo'lib qoldi. Unda halok bo'lgan odamlar, minglab odamlarga yordam bergan qutqaruvchilar har yili shu sanada yodga olinadi. Mani ismim Mahmud, bu xuddi shunday kanali. Keyingi sonlarda ko'rishguncha so'rab qo'ying hammani. Miya pichoq emas, lekin chaqlasa bo'ladi. Hey stop, keyingi kadr, motor kamera. Bu ko'rsatuvda hatto qanot yozadi hammeram. Faqat qiziqarli fakt, foydali kontent kuzatar bizani pensioner yoki de student. Xuddi shunday tarzda davom etadi kanal. Xuddi shundan qasi bitta o'xshash esa navam. Hoziroq yoqib qo'ng'iroq bo'lgin obuna, like va komment ayamagin so'ra.